Ona yurtning oltin gilosi bepoyon kengliklarda serhosil dalalar u yashillikka burkangan bog'larda bo'y ko'rsatadi. Tabiatning butun mo'jizasi o'zini ko'z-ko'z qilib yastanib yotgan vodiylar aro yashillikka burkangan tiriklik ramzini namoyon etadi. Har bir qarich yeri muqaddas tuproqdan unib chiqqan giyoh borki, yashillik libosiga burkanadi. Bobo dehqon mehnati bilan parvarish topib, unadi, o'sadi, hosilga kirib, xalqimiz to'kinchiligini ta'minlashga hissa qo'shadi. Siz tasvirda ko'rayotgan manzara Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumaniga qarashli dala maydonlaridir. O'rta Chirchiq tumani asosan paxtachilik va g'allachilikka ixtisoslashgan bo'lib, aholining daromad manbayini ham dehqonchilik tashkil etadi. Ahamiyatlisi, etnik jihatdan turli millatga mansub xalqlar yerli aholi bilan tinch va farovon umrguzaronlik qilish bilan bir qatorda dehqonchilikda ham baravar mehnat qiladi. Toshkent shahrining shundoqqina yonida joylashgan tuman qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetkazib berish, shahar bozorini sifatli ekin va poliz mahsulotlari bilan ta'minlashda yetakchilik qiladi. Buning uchun tuman fermerlari yilning 4 faslida ham mo'l hosil olish choralarini izlaydi. Yerning bir qarich joyini ham bo'sh qoldirmaslik uchun intiladi. Ertayu kech mehnat qiladi. Shunday jonkuyar, tinib tinchimas fermerlardan biri To'ron fermer xo'jaligi rahbari Alisher Mahkamovdir. Sirtdan e'tibor berib qarasangiz, Alisher aka o'ta kamtar, kamsuqum, xoksor odam. Biroq gap faqat tashqi ko'rinishda emas. Bu kishi bilan yaqinroq tanishsangiz, amalga oshirayotgan ishlarini ko'rsangiz, insonning irodasi mehnatda toblanib, haqiqiy qiyofasi botinida zuhur etishiga amin bo'lasiz. O'zi yosh bo'lishiga qaramay, 278 gektar yer maydonida dehqonchilik qilib kelmoqda. Jumladan 120 gektar paxta hamda 158 gektar g'alla maydoni Alisher aka va xo'jalik ishchilarining tinimsiz mehnatlari samarasidir. Joriy yilda g'alla hosilini belgilangan rejadan oshig'i bilan bajardi. Qolaversa, xo'jalik a'zolarining ham moddiy jihatdan to'kisligini ta'minlashga hissa qo'shdi. Fermer xo'jaligimiz 99 yilda tashkil topgan bo'lib, jami yer maydonimiz 278 gektar tashkil qiladi. G'alladan yaxshi hosil oldik. O'rtacha 63 sentlardan hosil oldik. Yig'im terim mavsumiga oz qoldi bu yog'i. Paxtamiz ham hozircha yomon emas ko'rinishi. Paxtamizda o'rtacha 10-12 ta bo'liq ko'rsanglar hozir hisoblab, hosil marrasiga aniq yetishimiz hozir ko'zimizga yetib turibdi. Bu avvalambor yer balband etiga, kuchiga qaraydi. Keyin yer suvga xohishi bormi, suvsizlikka moyilmi, kam suv berish kerakmi yoki bo'lmasa agrotexnikani buzishdan kelib chiqadi bu narsa. Shunga e'tibor berish kerak asosan dehqonchilikda, paxtachilikda. Xalqimizda ish quroling soz bo'lsa, mashaqqating oz bo'lur degan maqol bor. Yuqori natijaga intilayotgan fermerning ham yutug'i qishloq xo'jaligi texnikalariga bog'liq ekanligi yaxshi ma'lum. Texnikamiz xudoga shukr mana yer maydonimizga nisbatan yetarli. Og'ir texnika ham bor, kultivator, haydovlar, kombayngacha, yuk avtomobillargacha olganmiz. Hammasi o'zimizga yetarli. Hozirgi kunda yig'im terim mavsumiga transport traktorlarini tayyorlayapmiz. Tirkamalari hamda mana bugun erta OOQ'ga defoliatsiya mavsumiga tushmoqchimiz. Shunga OOQ apparatlarini shayxolga keltiryapmiz. Bundan tashqari fermer xo'jaligi ishchilari 100 gektardan oshiq yer maydoniga takroriy ekin ekib, ayni kunlarda ularning parvarishi bilan mashg'ul. Mana shu 2019 yilda 80 gektardan oshiq takroriy ekin ekdik. Kartoshka, mo'sh, yegulik makkajo'xori, don uchun makkajo'xori, sabzi, eng sara navlardan karom ekkanmiz, foydali mahsulotlarni ekkanmiz. Avji yaxshi, rivoji yaxshi. Agrotexnik tadbirlarini o'tkazdik, kultivatsiya, chopiq, o'g'itlash, ximikatlar ishlov berish. Moshni yaxshi urug'ini olib kelib ekdik, lekin hozir eksportbop
deb shuni hisoblayman o'zimcha. 35 gektar moshim bor. 20 gektar eksportbop makajog'orim bor. O'zimiz to'g'ridan to'g'ri qila olmasak, eksportyor tashkilot bilan shartnoma qilib tuzamiz, jo'natamiz. Nasib qilsa, bundan ham yaxshi hosil olishga erishamiz. Mamlakatda qishloq va suv xo'jaligini rivojlantirish uchun zarur iqtisodiy hamda tashkiliy huquqiy asoslar yaratish bo'yicha keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda. Qishloq xo'jaligining jadal rivojlanishi o'z navbatida suv resurslariga bo'lgan ehtiyojning ortishiga olib keladi. Shu sababdan ham yurtimizda keyingi yillarda tomchilatib sug'orish texnologiyasini joriy qilishga katta ahamiyat qaratilmoqda. Bu tizim bugungi kunda fermerlar o'rtasida ommalashmoqda. Sababi oddiy. Mazkur sug'orish tizimi suvni va o'g'itni iqtisod qiladi, fermer xo'jaligining iqtisodiy ahvoli yaxshilanishiga olib keladi. Ijodiy guruhimiz bilan birgalikda Toshkent viloyatining O'rta Chirchiq tumanida bo'lib, u yerda mehnat qilayotgan Hamid aka boshchilik qilayotgan fermer xo'jaligi amalga oshirayotgan ishlar bilan yaqindan tanishdik. Albatta, faoliyat boshlashimizdan oldin bu yerlarda mana shu turgan joyimiz bu suvning eng oxirgi nuqtasi hisoblanadi. Suv yetib kelishi bu bahor oylarida yaxshi bo'ladi, keyin bahor oylarida may oylaridan boshlab suv kelishi bu yerga sal og'irlashadi. Chunki bizga kelishguncha 18 km yo'l bosib o'tish kerak suv. Orada boshqa fermerlarimiz bor, ular ham suv berishadi. Shuning uchun suv masalasi salgina og'ir bo'lib qoladi. Bu may oyidan keyin paxta paytlarida og'ir bo'lib qoladi. Shuning uchun bizlar qaror qildikki, shu yerda tomchilab sug'orish tizimini joriy etishga kredit oladigan bo'lib va biz joyda tanlab shu joyda tomchilab sug'orish tizimini o'rnatishni qaror qilganimizdan keyin biz ko'p tashkilotlar, ya'ni mahalliy ishlab chiqarishlar, chet elda ishlab chiqaruvchi mutaxassislar bilan suhbatlar olib bordik. Bu ishda bizada asosan Suv xo'jaligi vazirligi mutaxassislari yaqindan yordam berdi va hozirgi kungacha har doim ravishda dalamizga kelib o'zlarini maslahatlarini beradilar. Bizlar ishlarni mana shu 2 oy ichida, 2-2.5 oy ichida nihoyasiga yetkazib, iyul oyini oxiri, ya'ni iyul oyining boshlaridan tomchilab sug'orishni joriy etib, mana ko'rib turganingizdek, agatlarimizda shlang orqali suv beryapmiz. Bu yerda 48 gektar maydonga bizlar tomchilab sug'orish joriy etganmiz. Afzallik tomonlarini ko'p. Endi asosiy afzallik tomonlaridan eng asoslardan birinchisi bizlar o'g'itdan, suvdan juda ham tejaymiz. Yoqilg'idan texnika kirishi ancha kamayadi bu yerda. Mana misol uchun asosan bizlar oldin traktorlarda dorini bergan bo'lsak, agatni ichiga tushadi, suv yetganiga yetib boradi, yetmaganiga yo'q. Hozir biz shlang orqali suvni berganimizda har bir g'o'zani, har bir ildizigacha yetib boradi. Mana ko'rib turganingizdek, albatta bu ham g'o'za ham bu nima dedi, yosh chaqaloq degandek-da, bunga mehr berish kerak. O'sha qachon shu boshidan shu nima deydi, shu g'o'za unib chiqqandan, shu yerga qadalgandan mehr berish kerak, buni terib olguncha mehr berish kerak. Agar mehr bermasangiz, bu g'o'zalar ham bunaqangi bir rivoji orqada qoladi, hech qanaqangi bir hosil bermaydi. Albatta, bu mehr berganingizdan keyin mana ko'rib turganingizdek, har bir g'o'zamizda, g'o'za poyamizda ko'saklar soni 20 tadan kam emas. Kam emas, ko'p bo'lsa ko'pku, kam emas. Albatta, endi buni o'z paytida qarash kerak. Har bir suvdan kechiktirish kerak emas. O'g'itni o'z vaqtida berish kerak. Barg'idan oziqlantirishni o'z paytida berish kerak. Agar o'shalardan kechiktirsangiz, albatta bu o'zini ta'sirini ko'rsatadi. Shuncha qilgan mehnatingiz nima qilmaydi, natija bermaydi. Asosiy ishni bizlar kechki paytga, ya'ni tuni bilan o'sha suv berishda ham boshqa agrotexnik ishlarni hammasini kechasiga bizlar tashkillashtirganmiz. Chunki ikki smenada ishlashadi xodimlarimiz. Bir smenasi kechda, bir smenasi kunda ishlab navbati bilan ishlaydi. So'nggi yillarda mamlakatimiz suv xo'jaligida islohotlarni jadallashtirish, soha moddiy texnik bazasini mustahkamlashga jiddiy e'tibor qaratildi. Ekinlarni sug'orishda ilg'or usullar, jumladan tomchilatib sug'orish texnologiyasini joriy qilish borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Men o'ylaymanki, o'tgan yillarga qaraganda imna bu nima maydonda, shu 48 gektarlik maydonda olsak, unaqangi kutilgan natija bo'lmagan.
balbaniteti bu joyda 50likdan yuqori bo'lgan taqdirda ham suvsizlikdan, ya'ni suv yetib kelmasligidan, suv kam bo'lganligidan, suv tanqisligidan hosil kutilgan natijani bermagan. 18-20 sentimetrdan oshmagan o'sha paytlarda. Mana endi xudo xolasa bu yil endi albatta bu qilgan mehnatlarimizni mana shu ko'rib turganingizda natijasi xudo xolasa yomon bo'lmasa kerak degan fikrdamiz. Lekin men bizlar yana o'zimizni nima deydi ishchilarimiz bilan hozircha yana maslahatlar qilyapmiz. Bu hosillarimizni yig'ib olib xudo xolasa topshirib bo'lganimizdan keyin keyingi yillarda, ya'ni keyingi yil 2020-yilda ham bizlar nimani kengaytirmoqchimiz? Dalalarimizni yana tomchilab sug'orish joriy etishda kengaytirmoqchimiz. Chunki afzalligini o'zimiz ko'rib turibmiz. Albatta, ko'z qo'rqoq qo'l botir bo'ladi deganda mashaqqatsiz ish bo'lmaydi. Albatta, biz u mashaqqatlardan bizlarni a'zolarimiz bizlar hech qachon biz ranjimaymiz. Bu agar ranjisa ish bo'lmaydi. Davlatimiz tomonidan ko'p imtiyozlar yaratilgan. Masalan, o'sha tomchilab sug'or joriy etilgan maydon o'sha gektariga qarab shu 8 milliondan har gektariga subsidiya beriladi davlatimiz tomonidan. Undan tashqari 5 yilga o'sha o'rnatilgan tomchilab sug'orish joriy etilgan maydon 5 yilga to'lovlardan, ya'ni yer solig'idan ozod etiladi. Bu tomonlarining hammasi albatta bu ham bu fermerga ozgina emas, juda katta miqdorda bu yordam hisoblanadi. Mazkur usul o'zining yuqori samaradorligi, ya'ni suv resurslari cheklanganlik sharoitida kam suv sarflab yuqori hosil olish imkonini berishi bilan alohida ajralib turadi. Bunga sug'orish rejimining o'ziga xosligi, bug'lanishning pastligi, suvning bekorga isrof bo'lmasligi muhim ahamiyat kasb etyapti. Shu orqali suv o'simlikka shlanglar vositasida yetkazib berilgani uchun dala tuprog'i qotmaydi, natijada qator oralariga ishlov berishga ehtiyoj tug'ilmaydi. Tuprog'i qotmagan maydon esa mavsum oxirida sifatli va oson haydaladi. O'g'it suv bilan birga berilgani bois, o'g'itlash uchun ortiqcha texnika ishlatishning zaruriyati yo'qoladi. Natijada yonilg'i moylash materiallari tejalib, dehqonlarning mehnati va xarajati keskin kamayadi. Tabiiyki, foyda ortadi. Qaror qabul qilgandan keyin endi asosiy maqsadlarimizdan birinchi maqsadimiz nima? Birinchi maqsad bu jihozlarni, kerakli dastgohlarni tanlash. Albatta, buni tanlash uchun biz birinchi navbatda bizlar mahalliy ishlab chiqaruvchilarga murojaat qildik. Mahalliy ishlab chiqaruvchilar bilan bir necha kanda mas'uliyati cheklangan jamiyatlar, kompaniyalar bilan uchrashdik. Ko'pchiligi bizlarni qo'ygan talablarga javob bera olmadi. Keyin MDH davlatlarida ishlab chiqarilgan jihozlarga ham biz murojaat qildik. Ba'zi jihozlari to'g'ri kelsa, ba'zilari to'g'ri kelmadi. Shuning uchun har tomonlama puxta o'rganib, bizlar Yevropa davlatida ishlab chiqarilgan jihozlarga to'xtaldik. Mana ko'rib turganingizdek, mana bu jihozlarimizni motorini oladigan bo'lsak, bu ya'ni motorlar, nasoslarimiz Ispaniya davlatida ishlab chiqarilgan, Turkiya davlatida ishlab chiqarilgan shlanglar. Birinchi qilgan ishimiz bizlar shu 48 gektar maydon 48 gektar maydonimizni, ya'ni loyihasini ishlab chiqardik biz. Qayerdan suv qo'ysa qanaqa bo'ladi, qanaqa qo'ysa qanaqa, ya'ni bir joyga yetib boradimi, yetib bormaydimi, hamma tomonlama o'rganib chiqdik. Albatta, shu yana mutaxassislar bilan uje oxirgi variantni biz ishlab chiqardik, o'shanga to'xtalib va loyihasini qilganimizdan keyin shlanglarni yotqizishni boshladik. U paytga kelib bizda g'o'zamiz uje ko'tarilib qolgan edi, ya'ni agrotexnik ishlari davom etayotgan edi. Har tomonlama agrotexnik ishlari davom etayotgani va biz shlanglarni yotqazib bo'lganimizdan keyin uje suv ochish masalasiga to'xtalib, mana suv ochish payti ham, ya'ni o'sha paxtalarimiz, ya'ni g'o'zalarimiz chanqagan paytiga bizlar tayyor turgan edik. Albatta, shu chanqashdan 10-15 kun oldin bizlar ishlarimizni tugatib, nihoyatda kutib turgan edik. Va shu chanqavoga suvga kelgan paytda bizlar suvni ochdik. Har bir nasosimiz Ispaniya davlatida chiqargan bo'lsa, soatiga 100 kub suv
tortib oladi, tortib olib uzatadi. Eng o'sha 100 kub tortganiga 3-4 kilovatt elektr energiyasi sarf etiladi. Boshqa davlatlarda ishlab chiqarganini ko'rdik, sal ko'proq sarf qilish uchun bizlar shu nima Ispaniya davlatida ishlab chiqarilgan nasoslarga to'xtaldik. Nasoslarimizning ishlash muddati 7 yildan 10 yilgacha. Bizlarga o'rnatgan tashkilotlar, ya'ni MCJ bilan bizlar shartnomamiz bor. 3 yil davomida bizlarga kafolatlangan 3 yil davomida bizga xizmat ko'rsatib berishadi bular. Ya'ni mavsumdan oldin albatta, ya'ni bu nasoslarimizni yechib olib, ko'rikdan o'tkazib, ya'ni o'sha sertifikatlari bilan ya'ni olib kelib qo'yib, shu 3 yil davomida bizga kafolatli xizmat ko'rsatib berishadi. 3 yildan keyin endi buyog'ini harmasi o'zimizni yonimizdan pul sarflab, kerakli jihozlarini sotib olishimizga to'g'ri keladi. Sohada ushbu usulni intensiv bog'larda, sabzavotchilik va polichilik tarmoqlarida ommalashtirgan dehqon fermerlarimiz sa'y harakat tufayli tabiiy va moddiy resurslar tejalmoqda. Shu bilan birga hosildorlik oshib boryotir. Bu mamlakatimizda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, aholiga qishloq xo'jaligi mahsulotlarini uzluksiz va arzon narxlarda yetkazib berishga imkoniyat yaratdi. O'rta Chirchiq tumanida mehnat qilayotgan bugungi ko'rsatuvimiz qahramonlari hatto Toshkent viloyatidek suv mo'l bo'lgan hududda ham paxtani tomchilatib sug'orish evaziga yetishtirmoqda. Albatta, buning o'ziga yarasha afzalliklari mavjud. Hozirgi kunda tumanimizda 3 ta fermer xo'jaligini tomchilatib sug'orish joriy qilindi. Samarasi juda yaxshi. Suvdan isloq bo'lyapti. O'g'it, mineral o'g'it tejamkorligi, keyin yer solig'idan 5 yilga ozod qilinyapti yer solig'idan. Undan tashqari gektarga 8 million so'mdan subsidiya ajratib berilyapti fermerlarga. Bu fermerlarga menimcha juda katta yordam. Fermerlarni sohada yuz berayotgan o'zgarishlar, tizimga kirib kelayotgan yangi texnologiyalar bilan yaqindan tanishtirish, ularning bilim va malakalarini tinimsiz oshirib borishga qaratilgan seminar tadbirlar doimiy ravishda o'tkazib borilmoqda. Ana shunday uchrashuvlardan biri Toshkent viloyatining Quyichirchiq tumanida o'tkazildi. Unda ishtirok etgan olimlar dehqon fermerlarga bugungi kunda sohaga kirib kelayotgan texnika va texnologiyalarning ahamiyati hamda yuqori hosil olishda suvdan oqilona va tejamkorlik bilan foydalanishning ahamiyatlari haqida tushunchalar berishdi. Mana bugungi hozirgi o'tkazayotgan Toshkent viloyatimizning Quyichirchiq tumanida o'tkazayotgan seminarida juda ham katta mavzu ko'tarildi. G'alla ekish masalasi bo'yicha avvalambor dalani to'rtta burchagini tekislash eng katta dehqonchilikda bu ahamiyatga ega ishlardan bittasi. Eng kerakligi yerni tekislashda aytdi. Tekislab chiroyli qilib ekib, sug'organda kalta-kalta o'qariq 100 metr, 50 metrda o'qariq olib ekishlarda juda qattiq tanqid qilib gapirishdi. Bu aslida agrotexnikamizda eng kerakli jihatlardan bittasi. Shunga e'tibor qilinsa juda ham katta chiroyli ko'chat olinadi, juda ham katta nimaga erishish mumkin, hosildorlik kelish mumkin. Endi har yilga qaraganda shu yilgacha mana kerakli nimalarga juda qattiq e'tibor qilinmaganda, shu ekishmi, agrotexnikalarga ko'p dehqonlarimiz e'tibor qilmasdan chizillab ham ekvarishaverdi, boshqa ham ekvarishaverdi. Mana bu yil hozir kirib ko'rdik texnikalarni, yangi texnikalarni qarang, selkalarni dori bilan birga ekib ketish selkalari turibdi. Xilma xil ochiq maydonga ekadigan, g'o'za orasiga ekadigan xilma xil dori bilan birga ekish selkalarini juda yangidan yangi bir chet ellardan, Yevropalardan keltirilgan turlari turibdi. Bular bilan ekish juda ham yaxshi samaraga olib keladi. Hozir olimlarimiz shunaqa chiroyli tavsiyalar berdi. Navlar to'g'risida yaxshi gaplar bo'ldi. Ekish to'g'risida juda ham yaxshi gaplar bo'ldi. Mana shu urug'larda dorilash masalasi bo'yicha yaxshi gaplar bo'ldi. Qolaversa dori bilan birgalikda ekish juda ham bir so'z bilan aytganda, bugungi kunda dehqon fermerlar zamonaviy ilg'or texnika va texnologiyalardan keng foydalangan holda mo'l hosil yetishtirish va xalq dasturxonini arzon
hamda sifatli mahsulotlar bilan to'ldirish yo'lida mehnat qilmoqda. Ko'rsatuvimiz yakunida xalq rizqini yetishtirishdek katta va mas'uliyatli yumushni amalga oshirishiga qaramasdan tuproqdek xokisor va kamtar bobo dehqonlar ishiga baraka tilab qolamiz.